Shu mashinani ham ko'ringlar. Xullas, mana bunaqa mashina, yili 2009. Xullas, Qarab oling. Aka, mashina qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, краска bo'lganmi, boshqami, menga 200 dollar chiqazib bering. Menga ishonadi u. Aka, hozir o'tkazib beraman mashinangizni. Bo'ladimi? Bitta narsa aytib qo'y. Ikkita joyda краска si bor. Lekin uni yetmay o'tadi. Aka, xavotir olmang, bo'ldi. Menga ishonadi. Yetmayman, aka, muammo chiqmasin. Boshqa toplovda yuradi. Aka, ishqilib Uyda 1,5 yashar qizim kasal. Foizga pul olib turdim, aka. O'shanga bir o'zingiz vijdonan chiroyli qilib narxini kelishtirib qilib bersangiz. Moshina 3 kun bo'ldi, aka, olganimga. Taraqlab ketdi-da, shuni bir ko'rib bersangiz. Iloji bo'lsa, aka, mashinani olib borib qaytarib bering, тем более begona emas ekan-ku. Bu mashina bo'lmaydi, aka. Mayli, aka. Men peshonadagini ko'raman. Ularga ham Xudo bordir, aka. Uyda 1,5 yashar qizim kasal. Yo'q, sharoit, qaynakamni xabari bor. Foizga pul olib turdim.